Barchangizga assalomu alaykum Orient Motors Truck obunachilari. Bugun e'tiboringizga sotuvimizda mavjud bo'lgan neft xomashiyolarini tashuvchi yarim tirkamani havola etamiz. Sotuvimizda mavjud bo'lgan bu yarim tirkama bitum, mazut va boshqa turdagi neft mahsulotlarini tashish uchun mo'ljallangan. Mazkur bitum tashuvchi yarim tirkama Xitoy Respublikasida ishlab chiqarilgan bo'lib, uning hajmi 25 kub litrni tashkil qiladi. Bitum tashuvchi yarim tirkamamiz jami 4 tovuqda harakatlanadi va bu 4 tovuqning har bir oralig'iga pnevma balonli pnevma podushka joylashtirilgan va bu yarim tirkamaning yengil holatda harakatlanishini ta'minlab beradi. Bundan tashqari o'qlarning birinchi va ikkinchi qatorini ko'tarib qo'yilgan holda harakatlanish imkoniga ham siz ega bo'lishingiz mumkin. Ushbu bitum tashuvchi yarim tirkamamiz Linglong rusumli 385 ga 65 R22,5 beskamerli shinalarida harakatlanadi. Hozirda ushbu Sims rusumli bitum tashuvchi yarim tirkamamizdan sotuvda 10 dona mavjud. Eslatib o'tamiz, 10 avgustga qadar shartnoma olib, bizdan ushbu yarim tirkamani xarid qilgan mijozlarimizga 1 yillik kafolat xizmatidan tashqari alohida sovg'alarimiz borligini ma'lum qilamiz. Agarda sizni shu va shunga o'xshash maxsus texnikalar qiziqtirgan taqdirda, bizning Orient Motors Truck savdo ofislariga tashrif buyurib, o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olishingiz mumkin. Quyida ko'rsatilgan telefon raqamlariga murojaat qilib, biz bilan bog'laning. Biz sizlarni albatta kutamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.